Men hozir sonda va'da qilganim sizlarga. Ochil dasturxon dedi-yu, shuning uchun sondan ichidan o'zimchi kelyapman mana. Ko'ryapsizlar. Qani, ushlab turing aka, sinib qolmasin. Ushadingizmi? Bo'ldimi? Sondada sifat qanaqa deb o'ylanadiganlarga mana ko'ryapsizlar, ichida turibdi-ku. Sondada sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Endi bu mehr qilib ishlangan gullariga asha gap bo'lishi mumkin emas. Akamiz o'zini qo'l mehnatlari, qolgan sondalar haqida ma'lumotlarni hammasini akamiz o'zi bilan gaplashamiz. Ko'rib turibsizlar, hozirgina sifatli sondada ichidan chiqdim. Bu hamma sondiqni sifatiga javob beradigan Abdug'afor akamiz o'zini qo'l mehnatlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kuningiz qanday boshlandi? Yaxshimi? Savdolar yaxshimi? Rahmat. Xudo xolasa zo'r bo'ladi savdolar. Chunki men keldim bugun. Xudo xolasa. Bugun Bozorbon kanalining obunachilarini talab istaklariga binoan keldik. Sondiqlar narxlari haqida obzor qilib bering dedi. Xudo xolasa olishga tashrif buyurdik. Bo'ldi, xudo xolasa. Birin ketinlikda, masalan, narxlari, sifatlari, qaysi materialdan ishlangan, gullari, hoshiyalari haqida o'zingiz chiroyli qilib nimasini, xudo xolasa, ma'lumotlarni berasiz. Xo'rsan bir chekadan mashinadan boshlaymiz, xudo xolasa. Bu avvalgi sondiqimiz, orqa tomonlari yog'ochdan qilingan, tagi, oldi, tepa tomonlari MDFdan bo'lgan. Ayollar 3 qavat Eni ham 50roq, kattaroq sondiq. Aka, kiyovonlar uchun spesialni, qizlar uchun ham bo'laveradi. Eringizdan pulni olasiz, lekin men bekitib turib, pullar kalta olib borasiz. Dollar, yevrolar asosida bo'laveradi, pilla-pillalari bilan. Narxlari necha pul aka buni, xudo xolasa? Narxlari 1 million 800 ming so'm. Nimasi kelishtirib beramiz, xudo xolasa, yo'lida qilib. Gullarini ko'ryapsizlar, chiroyli, qimmati deydi. Haligi uyga borsangiz ham atirguldi, oq atirguldan qizil gulda atir nima farqi bor? Desa hidida deyshadi, yo'q, hidida emas, rangida farqi bo'ladi. Buni rangi o'ziga xos, rang chiroyli. Xudo xolasa bu materiali va ustunlari aka bularimiz MDFdan bo'lgan, tepalari, oldilari taylari MDFdan bo'lgan, orqa tomonlari yog'ochdan. Buni ranglari shampan svet deyiladi. Golka penallarga mos kelaveradi svetlari. Bu gullarimiz nimadan? Bu yong'oqdanmi? Yo'q, bu gullarimiz mana nimalar ustun, MDFdan bo'lgan ustunlari. Monolar rezinka, o'sha quyma rezinka bular. Ha, demak bu sinmaydi ancha. Yo'q, sinmaydi. Hali plastmassa emas, rezinka binasi. Ko'ryapsizlar mana narxlarini aytdi. Bu sondiqimiz qanaqa? Bunisi mebellik, hamma yo'g'i mebeldan bo'lgan. Xo'p, bunimiz 1 million 200 ming so'm, buni ham kelishtirib beramiz. Ichlari hamma yo'g'i mebellik. Chiroylikgina ekan, mana ko'ryapsizlar, katta. Bu eni razmer nechigina? Xo'p, razmerlarimiz, xo'p, biru 25 ga, bu yoqqa uzunmasi. Bu yoqqa 56, bo'ylari 95. Bu razmeri bu bilan bir xilmi hozir buniki yo kattaroq? Yo'q, bu kattaroq. Bu endida kattaroq, endi kattaroq. Endi tomoniga kattaroq. Xo'p, moyangi sondig'imiz mana. Bu yarimi yog'och, buni ham 50% deymiz. Buni tepasidan ham olsa bo'ladi. Ayollar qiylanmasin deb oldan ham olsa bo'ladi. Ko'pga tushirib yurmaydi. Bemalol tayiga qo'l yetaveradi, tepasiga ham yetaveradi. Yarmigacha taxlab, yarmigacha do, bu tepaga do taxlasa ham bo'laveradi. Hali bitta narsa olaman deb ko'rib og'onatib yurmaydigan sondiq. Xo'p, mononimiz hamma yo'g'i yog'och. Bu hozir sinsalagir ham ochirsimsim degan dasturxon edi, mana shunga ochil sondiq. Hamma yo'g'i yog'ochli sondiq. Sifatiga gap yo'q, har bitta qilingan sondiq. Bu hozir eng katta sondiqimiz. Baquvat, hamma yo'g'i yog'och, oldi ham, tepasi ham, hamma yo'g'i yog'och. Bu 2 million deyapmiz, buni o't beramiz buni ham. Bu razmerlari nechiga yetdi? Razmerlarimiz 1.25 ga 58. Ha, bo'ylari 1 dan oshiqroq. Buni narxi necha pul dedingiz? U 1 million 600 ming so'm narxi. Razmerlarichi buni? 1.25 ga 56. 25 ga 56. 56. Ko'ryapsizlar mana, endi ana go'zal sondalarga sekin-sekin kelyapti mana. Bu komplektmi bu aka shunda? Komplekt, ha. Oh, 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 oh. Komplekt. Komplekt holatda ekan. Bunimiz komplekt holatda necha pul aka, xudo xolasa narxi? Xo'p. 3 ovni aytyapsizmi? Ha, 3 ov, teng masalan. 3 ov bo'ladigan bo'lsa 3 million kami bor. 3 million kami bor, kelishtirib beradi. Aha, kelishtirib beradi. Mana ko'ryapsizlar, bu bunday ochiladimi? Bunisi javoni. Ha, bu javoni? Bu javoni. Ha, javoni. 5 yillik bo'ladi. O'rtasida polkasi bor. Ha, ko'ryapsizlar. Sifatlari gapi. Sonda degan. Mana. Ichlari yog'och ekan buni. Ichlari yog'och. Yog'ochdan ishlangan. Ko'ryapsizlar. Mana. Sifatlari, gullari, hoshiyalari qaylar o'ziga yarasha.
Mana unisi, aka mana yaltirayotgan nima bu tunikami? Yo'q, bu plastmassa bo'ladi. Aynakka o'xshaydi o'zi. Kesmaydi qo'lni deyiladi. Yo'q, qo'lni kesmaydi bu. Lazerda kesiladigan narsa o'zi asli. Arsiz yaltirlab turaveradi. Aytgan sari yaltirlaveradi. Onajonlar, endi bizni yoshi katta onalarimiz ko'rsa, oynasi bor ekan, kesaveradi deb so'rab qo'yish mumkin. Bu oyna emas. Shuning uchun bexijolat olaverasizlar. Bu qo'lini kesadigan narsa emas. Bunimizni razmerlari nechiga necha aka? Bular hammasi 1.25 ga 56 ko'proq. Demak, sondalar razmeri, sonda javonlar razmeri 1.25 ga 56. Bolachalarning razmeri 85 ga 45. 85 ga 45. 45 razmeri. Buni mana bunimizning rangi boshqa, bunimizning rangi boshqa, lekin bir xil komplekt. Bu gold, mononisi gold sveti, mononlari shampan sveti. Bularimiz narxi qanaqa? Narxi o'ynaydimi rangida, masalan, yo'q, rangida deyarli o'ynamaydi. Yog'ochliklikda o'ynaydi, mebellikda farqi bo'ladi ikkovi. Mebellar, xo'p, bular 2 900 000 so'm bular. Komplekt. Ha, 2 900 000 so'm. Ko'ryapsizmi? Kami bor. Buni ham kami bor, chiroyli qilib beraman, deyapti. Bekitdiz. Mana bu mebelni ekan bu. Mebelni. MDF'dan ishlangan mi? MDF laminat. MDF laminat ko'ryapsizlar mana. Bemalol, chiroyli ishlangan. Meni qiziqtirgan narsa nima bilasizmi? Qiziqtirgan narsa mana bu bo'ldi asosan. Ha. Bu qanaqa narsa desiz, odamlar o'zlariga mos holatda masalan ishlasa bo'ladigan narsa bo'ldi. Xohlagan odam patentga qo'ysa bo'ladi. Mana. Hop, mana. Patentga qo'ysa bo'ladi. Polkalari bor, g'aladoni bor, mayka, chotka, fotka. Endi yana bir xili mana bononisiga g'aladoni yo'g'iga yosh bolalarni ustuvoshini qo'ysa ham bo'ladi. Ha, ha, ha. Xohlagan odam yosh bolalarni ustuvoshini qo'yadi, xohlasa kitob, daftar masalan qo'ysa ham bo'ladi. Xohlagan odam patentga qo'ysa ham bo'ladi. U hamma yoqqa ketaveradi. Endi burimizni o'sha g'aladoni bori necha pulu, g'aladoni yo'g'i necha pul? Xo'p, g'aladoni borlari 600 ming so'mdan kami bor. Mana g'aladoni yo'g'i 50 ming so'm arzon. 550 ming so'm. Kamaytirib bera olamiz. Endi buni ham ranglari bor. Ranglari bor. Chiroyli qilib qo'yamiz. Ranglari bor. Agar masalan, o'sha mana komplektimiz singari bitta kichkina sandiq, bitta jamadoni boridan, nima deysiz endi buni, nima deb ataladi asosan? Bu endi patentga qo'yadigan podstavka deyiladi. Podstavka deb aytaman. Bitta podstavka zakaz qildim men, g'aladoni boridan, bitta sandiq, bitta kichkina sandiq zakaz qilsam, masalan, necha pulga aylanadi aka o'rtacha? O'rtachalari, xo'p, 450 ming so'mdan hisoblasangiz bo'laveradi bularni. Donasini. Pastavkani, sondig'i endi o'ziga qarab. Masalan, bitta pastavka, bitta kichkina sondiq 900 ming so'm hisoblasak, 900 ming so'm bo'lsa, kattasi ham mana shunaqa 900 ming so'm bo'ladi. Aynan. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. Endi bir narsaga ko'zim tushdi, mana bu tarafga o'tganda, mana imijlari ham o'ziga yarasha. Haligi oshcha men bachkan ekan, bachkanali narsa kerak emas deydigan onaxonlarimiz uchun ham, kelinlarimiz uchun ham mana o'rta me'yori, xoshiyalari, gullari, rangi, gullar. Skromniy, mana nima deydi haligi kirchimonligi ham menga shaxsan o'zimga didimga yoqdi. Sababiki ertaga bolachalar yoshi katta bo'lgandan keyin ma'lum sonlar atrofiga kelishadi, aniq kelmay qo'ymaydi. Shunda ushaganda shiralar va shira qo'li chiqib qopti deb ko'pchilik artib qo'ysa, oq ekan, artdim chiqmadi, qaramay qopman deyishadi-da. Undan ko'ra mana kirchimon ranglarimiz ham bor o'ziga yarasha. Bunimiz narxi necha pul aka? Bu 1 million 200 ming so'm buni narxi. Bu mebelni ham mebelni. Ha, ishlari mebelni soni. Ko'ryapsizlar mana, mebelni. Ko'ryapsizlar mana, eng arzoni ham bor, eng sifatligi ham, o'rta me'yor hamyon bo'lib ham bor. Eng qizig'i boy akalarimiz bor, menga konkretnisi kerak, vidi kerak, hoji tog'alarimiz nabiralar uchun go'zalida mana men topib qo'ydim. Akamiz o'zini qo'l mehnatlari. Ma'lumnisi bor, mana shuni o'zi ham qiynayapti odamni ochgani. Ko'ryapsizlar mana sifatini, darajasini. Sondachalarimiz bor, dollar bekitgani. Kinoyla, dollar bekitoramiz bemalol. MDF'dan ishlangan ishlari mana motorlar. Yog'och. Yog'och ekan. Ko'ryapsizlar. Mana gullari juda usqora, bagetti turibdi. Voy, yeyman deyapti. Bunimiz narxi necha pul aka? Bunimiz 1 million 700 ming so'm deyapmiz. Buni ham kelishtirib beramiz. Bu ham kelishlar bor. Endi buni mana yana bir xili bor. Mebellisi bor. Mebellisi. Bu 1 million 200 ming so'm. Bu o'yib ishlangan. O'yib ishlangan. Bunga mana gullari alohida qo'yilgan. Alohida qo'yilgan, ha. Ko'ryapsizlar. Narxlarida ham, sifatlarida ham xudo xolasa Abubakir akamizni, Abdug'affor. Abdug'affor akamizni o'zini qo'l mehnatlari go'zal. Aziz bizni kuzatib boruvchi qadrli insonlarimiz, mana sizlar uchun bunaqa qo'shimcha variantlarimiz ham bor. Ko'ryapsizlar.
har bittasi o'ziga yarasha ishlangan imijlari, polkalari sizlarni o'ylagan. Endi Abdug'afor aka bir narsa, shuncha mahsulotni hammasini o'zingiz qo'l mehnatingiz, o'zingizning firmangizdan chiqadi. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Ana ba'ziga joylarga borsak, bozorbon kanaldan kelsa, u reklama qildirgandan keyin bizniki ozgina tirishchilik edi, shunga ozgina qo'yamiz deydigan so'zlar ham ishlatilgan. Bu o'zingizning duradgorlik sexingizdan chiqqanmi yoki sizda nima deydi tirishchilikmi? Shu haqida ochiqcha gapiraversak, bu narsalar xudo xolasa bizning otamizning kasbi. Avvalo otamiz Alloh rahmat qilgan bo'lsa, odam o'tib ketdi. Endi bizga qoldi ota kasb, ota kasb ukam bilan o'g'illar, shogirdlar, jiyanlar, xudo xolasa hammasi o'zimizning qo'limizdan chiqyapti. O'zimizning kasbi, ota kasb. Mana qadrli bozorbon obunachilari, xudo xolasa joyini topib kelibmiz. Nimagaki ko'p joyga borsak narxlar qimmat ekan deyapsizlar. Borganimizdan keyin boshqa narx aytdi deb yozibdi kimdir. O'shaning uchun mana joyini topib keldik o'zini qo'l mehnatlari, ota kasb. Bu yerga agar kelgan odam norozi bo'lib ketmaydi. Sababi otasini hunaridan naf ko'rib, ota kasb qilib foydalanib rizq topayotgan odam o'zini yo'liga yoniga kelib turib, aka, sana pulim bir 200 ming yetmay qoluvdi. Ozgina yordam qila olasizmi yo to'yona qila olasizmi desiz, u odamning ko'ziga pul emas. Odamgarchilik ustun ko'rinadi. Sababiki bu ota kasb. Ota kasb orqasidan shuncha obro' e'tibor topyaptimi? Demak, har bir topganida halollik, baraka bor. To'g'rimi aka? To'g'ri. Xudo xolasa aka telefon raqamlarini aytsangiz, biz Bozorbon kanalidan kelgan obunachilarimiz qidirib qolmasin, izlab qolmasliklar uchun i dastavka xizmatlarimiz qayerlargacha bor? Shular haqida ham oxirida aytib qo'ysangiz. Dastavkalarimiz shahar ishlari qilib bera olamiz. Xo'p. Shahar tashqarilariga boshqa viloyatlarga imkon qadar kelishilgan holatda qilib beramiz. Asha Isuzuylar bor viloyatlarga, asha Pitakkada olib borib beramiz. Bizning vazifamiz olib borib berish asha Pitakkada. Akamizni gap so'zidan men irg'ab oldim hozir. Adashmasam, masalan, non chiqaraman deydigan vohalimi, bu chetdanmi, Qoraqalpog'istondanmi ko'radiganlarimiz bor. Ko'radiganlar. Non chiqaraman desanglar, optim narxlarda ham Isuzuga yuklab, dohirsa sifatli qilib yetkazib berish imkoniyatlari bor. Albatta, dastavka xizmatlari o'rtada, kelishilgan holatda. Masalan, siz non chiqarayotgan odam ham kuymaydi, mehnat qilayotgan odam ham kuymaydi. Telefon raqamlari aka? Xo'p, 90lik, 172, 60-40. Qo'shimcha yana bormi? Xuddi shuni 91ligi ham bor. Xuddi shu raqamda. Shu raqamda Telegramlarimiz ham bor. Bemalol murojaat qilasizlar Bozorbon kanali. Xudo xolasa sizlar bilan bugun Bozorbon kanalini bosh boshlovchi Shohrimizdan Mo'minov bo'ldik. Qo'ldan kelganicha biz mehnat qilyapmiz sizlar uchun. Siz uyda o'tirib narx-navolarni mazza qilib ko'ryapsizmi? Bizning mehnatimizni samarasi va o'sib borishimiz uchun, sizlar uchun izlanishimiz uchun sizlardan ko'p narsa so'ramaymiz. Oddigina chiroyli komment, fikr va bitta like. Bizdan uzoqlashmang. Hali hammasi oldinda. Yana nimasiga qiziqyapsiz siz? Nimani arzur qilib bering? Xullas bolam, qarigan paytimda ham sizlarga xizmat qilyapman. Sizlar ham video o'tirib chiroyli bir komment yozib like bosib qo'ysam bo'ldi. Bo'ptimi? Ana bu achkiyimlarni olib ketibdi, gaplashamiz keyingi videolarda. Mayli, sog' bo'l bolam, sog' bo'l.